Shu qancha bizaga shu o'zini marhamatini berayotgan bo'lsa, islom dini bo'lmasa, bizlar odamlar rozi bo'lib yashayotgani sababi nima deb mendan so'rasa, nima deb tashkilot qanday maqsadlarni olib bizga ko'mak berish mumkin, bizga qanaqadir это фундамент всей нашей жизни. Это не только дар Божий, это то... Hayotingiz menga kerak, vatanimizga kerak. Asranglar o'zingizni. Нам важнее гораздо сегодня именно помнить. Это наш долг, наша обязанность. Некоторые забывают о том, что uni qadriyati bo'lsin, uni muqaddas dini bo'lsin va o'ziga xos, o'ziga mos. Hammasini bir qismini, bir joyini, bir yozuvini avvalambor shu nafaqat Toshkentda yashayotgan bu yozuvchilarni tabiatimi shu shu qarayapmiz ma'naviy yana bir marta aytaman millatning dardlariga darmon bo'lishdan iborat deb Наследие – это то моральная, духовная сила. Ел-юрка садакат, фидоилик. Маналы, махиятлы бир, ибарат бир. juda katta hissa qo'shgan haykalini ayni mana shu bizlarni tashrif ming yillar davomida jahon tafakkuri kerak bo'lsa el yurtimiz oldida kerak bo'lsa shu o'tganlar oldida Республики Жан Куали, премьер-министр Республики Казахстан Карим Кажимханов.